Рефери поединка Izzatullo Sharipov, Tanishtirib O'zbekiston. bo'ldi Izzatullo Sharipov. Referi tezligina jangchilarni aytib o'tamiz. Alirzo Shariati eronlik jangchi, 17 rekordiga ega bo'lgan sportchi. Amirxon Alixo'jayevni ortiqcha tanishtirib o'tirishning hojati yo'q menimcha, yakkakurash va aralash jang san'atlari muxlislariga. 12-7 uning rekordi. Xalqimiz juda ham yaxshi ko'radigan sportchilardan, MMA jangchilarimizdan biri. Uni har qanday jangini xalqimiz kutadi. Yorqin jang o'tkazadi, chunki yorqin. Shunday o'ziga xos xarizmaga ega bo'lgan jangchi ham. Shariati. High kick qo'lga tegyapti 33 hozir. yoshli jangchi va anchagina yaxshi jangchilar bilan jang qilgan vaqtida. Lekin bilamizki, Amirxon bitta xatoni ham kechirmaydi va jazolab qo'yishi mumkin. Og'ir zarbalari juda ham. Judayam og'ir. Jismonan barkamol jangchi deyishimiz mumkin. Agar emotsional holati yaxshi chiqsa, u har qanday jangchini yenga oladi. Biroz kuzatyapti Amirxon. Ikkita ketma-ket kuchli jangchilar bilan jang qilib, mag'lubiyatdan so'ng albatta g'alabali seriyaga qaytish u uchun muhim, shuning uchun shoshilmayapti. O'ng qo'l zarbasi va katta ehtimol bilan qo'yib yubormasi mumkin, lekin Shariati qayta oldi holatga. Menimcha masofada turib jang olib borgan yaxshi Amirxon uchun. Ha? Hozir jangni parterga o'tkazishga harakat qildi. Undan avval zarbalar yog'dusini amalga oshirdi-yu, ammo Alireza chidadi. Ah, takedown bor, Habgard. O'ylaymanki, Amirxon parterda ham bu jangchidan ustunlik qila oladi. Yaxshi jismoniy tayyorgarlikda chiqqan va raqib yuzidan ma'lum juda ham qiyin ahvolga tushdi va ko'rib turibmizki, nazorat hozir Amirxonning to'liq qo'lida va hattoki ko'zining yonidan jarohat ham bor Shariatida. Bermayapti turishga. Oktagon chetida taqa bo'lgan holda hozir zarbalar amalga oshirishga harakat qilyapti. Habgard turishga imkoni yo'q. Mana o'ng qo'lini asta sekinlik bilan tayanch nuqtasini topib olgandan so'ng hozir zarbalar yo'llashga urinib ko'radi Amirxon. Biroz shoshilmayapti. Raqib ko'rdi, raqib kuchli zarbadan keyin ham o'ziga kelyapti va hozir ortiqcha kuch sarflab tavakkal qilgisi kelmayapti Amirxon. Chiqarib oldi qo'lini. Oyoqqa tashladi. Ha, jismoniy juda ham baquvvat jangchi Amirxon. Ha, gilyotina ketdimi? Gilyotina tik turgan holatda hamma joyda ko'rsatyapti. Jon Jons uslubida. Ha. Bo'g'ishga harakat qilyapti, lekin Shariati ko'rsatdi hammasi joyida ekanligini. Bunday usullarda biroz ehtiyotkor bo'lish kerak Amirxon, chunki juda ham katta kuchni olib qo'yadi bunaqa bo'g'ish usullari. Uppercut o'tyapti. Zarbasini o'tkazib yubordi. Ikkinchi knockdown bu raund hisobidan. Gilyotina uslubiga o'tishga harakat qilyapti, lekin ana endi mahkam ushladi. Ana endi mahkam ushladi. Ana endi qo'l joylashgan. Taslim bo'lmoqchi bo'ldi-yu, bo'ldi. Taslim bo'ldi. Tabriklaymiz Amirxonni g'alabali seriyaga qaytish bilan. Gilyotinada yutaman dedim, yutdi baribir. Mana birinchi ushlaganda bo'lmadi, ikkinchisida Shuga mahkam tortib oldi. Agar Amirxon gilyotina bilan jangni yutaman deb niyat qilib chiqqan ekan. Yo'q, shunaqamadi. Men taxminim bu, hazil tarzida albatta. Shu kun shu jang mana shunday holatda g'alaba qozonishiga olib kelindi. Ko'rdi. Raqib zarbalar o'tkazib yuborgani bilan qaytyapti jangga va bo'g'ish to'g'rini ishlatdi. Amirxon Alixo'jayev har bir jangini o'ziga xos Muxlislar uni yaxshi ko'rishadi baribir. Ko'rinishga olib keladi va Boburbek aytib o'tgandek, buning ortidan muxlislar uni juda har bir jang kechasining bezagi ishtirokidagi qarama-qarshiliklar shubhasiz. Ushbu jangda bo'g'ish usuli bilan g'alabaga erishdi. В данном поединке победу удушающим приемом одержал Oqtepa Jasur Alijonov maktabi, Qo'qon, Muhammad Amirxon Kakazgilov Alixo'jayev. Amirxon Alixo'jayev, Qo'qon arsloni.